40 foiz kirasiyasi bor, 85 mingdan oshiroq yurgan. Mishetdan tushib beramiz, ha, buni aka, zapas baloni ko'rinma. Sidina sabab kirib, konditsioneri bor avtomashinani. Holat endi bozorgacha tayyorlanma borilgan yo'q, yana bozor yo'qligi uchun ha. Assalomu alaykum hammaga, qadrdonlar, obunachilarimiz, kanalimiz mehmonlari. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman, do'stlar. Sizlar uchun mana bu xolasa 3-4 ta avtomashina topdim, yana Spark Matiz'da. Narxlarini to'liq ma'lumotlarni berishga harakat qilaman. Video yoqsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, biz qo'llab-quvvatlab bersizlar, do'stlar. Bu xolasa bundan mana shunday joylardan avtomashinalar topib, sizlar e'tiborlaringizga havola etishga harakat qilaman, do'stlar. Qani boshladik. Bu yili necha yildan kabini? 2015 yilda ishlab chiqarilgan Chevrolet Matiz Spark avtomashinamiz. Hop. Yurgani qanaqa aka buni? 168 000 yurgan balonlari. Yaxshi, yumshoq, saka diskida. Pozitsiya bo'yicha 2 bu. 2-chi pozitsiya. Knopkadan o'yna ko'tarishlarimiz poli bo'lib, chexol taqilmagan o'ziniki. Avtomashina holati endi bozorgacha tayyorlanma borilgan yo'q aka, na bozor yo'qligi uchun hali. Allah orqasini bir ko'rsatib o'tamiz. YouTube'ga ekan. Hop mana. Enerji akkumulyator bor. Konditsioner, ABS tormozlari bor, 1.5 obyomli. 1.2 obyomli motor. Gaz ustanovka qilingan, 2-chi pakelini ekan. Kirasiya betnolari qanaqa endi aka, bo'ldi, yopib yuboramiz orqasini. Gaz temir, ha? Gaz temir. Gaz temir. Kirasiyasi tozda ekan. Oqadan ko'rinishlari. Temir gaz mana ko'rinayotgan bo'lsa, orqalari butma-butun, xudo xohlasa. Ni gram zangi yo'q. Kirasiyasini toza dedik. Taka diskida. Narx qanaqa endi aka buni? 58'den ozgini tutuyor. Yürgeni kaçar değil mi? Yürgeni 168. 168 mi? 2015 kirası yastası. Alo oğlan, hatırlayın bu. 58'den ozra ot veririz. 3000 pülü boyu variant verilemez mi bunu ki? Yok. Nahtiye satanız. Nahtiye satanız. Yani 500 bin yetmeye kalsa şarait yakarayınız. Kengisi hem silahdan hep var ki? Bunu siyeli netçe bu? 2017 engebli sofkede. Pozisyon boyunca? 2 ikinci pozisyon beraber diskede balonlar. Yumuşak balonda, hop salonlar mı körsede otsam? Salon holati. Oyna götürüşlerimiz ki ne yapıyordu? Hop poli kalınmayan, körü gibi var ya. Çihol takılmayan hafta makineye. Kendi seneri bor. Hop uzam. Bunu yürüyene az dolu mani otlayın. Genelden bir soruyemiz. Kalpte uzayı o şey yaptı bir. 94400 km yürüyen eken. Aha. Aldım açık görsetsem o bana akkümülatör halatı. Yaşı aldın ya akkümülatör nümadır bu yene geldin. Hop. Burak ki yarama bir onu değil. Motor. Saprafiyası. Aldı ikinci pekeneğine. ABS tormoz kendisinden elleri bu oldu halası. Orkasını açıp görsetemiz akere yani orkası. Orkası bütme bütünü yiyen zapasiyasını az bir sorayım ben temir metanı. Bar bana. Avtomashinadan ko'rayotgan bo'lsa, istarasi yaxshi, chiroyli avtomashina. Onu yoqib qo'ysam. Buni aka kirasiyasi toza, ha? Ha, toza. Kirasiyasi toza, xudo xohlasa kirasiyasi toza ekan. 17. 17 yurganini ko'rdik, 94 000. 67'den tushib beramiz. Kirasiyasi toza, 67'den tushib beramiz, ha? Buni aka zapas baloni ko'rinmadi, beriladimi yo? Borishi. Buni narsalari qilib beriladi. Bir yopishgan narxini aytaylik aka. 6700'dan tushib beramiz. 6700'dan ozroq o'tib beramiz, kamini qilib beramiz, xudo xohlasa.
Bunisi 58'den, bunisi 6700'den. Kami var ekan. 2017 94000'den. Kirasiyasi toza temir metani bu. Azizlar, navbatdagisi Blaze Champagne Svetda Matiz avtomashinasi. Yili necha buni? 2014-ga 16. 2014-ga 16 ekan. Salonda bir 2 yil turib qolgan ekan. Xo'p, salon holatlari MX pozitsiyada. Oldi o'ylaymiz, kinopkada orqasi mexanika, poli qilingan. Chexol o'ziniki zavodskiy ko'y taqilmagan boshqa. 85618 km yurgan ekan avtomashina. Oldi orqasini ochib ko'rsatamiz. Oldini ochib beraylik. Hop, kichkina akkumulyatorchasi bor o'ziga yarasha. Motor holatlari yaxshi. Gidrolikasi bor ekan-a buni. Gidrolikasi. Lux beskan insan. Motor holatlari yaxshi. Endi 85 ming yuribdi, bir so'rab qo'yamiz-da, aka. Ism rasmiga ko'ra. Metani yo'q, benzinda yurgan, o'sha orqalarini bir ko'rsatamiz. Tayyorlanish jarayoni. Ha, hali tayyorlab nima qilingan yo'q, uspet qilingan yo'q. Orqalari butun unga zapas balon qilib berilaveradi. Mabodo kelishib olinsa, bu narsa muammo emas bu holatda. Krasiya petnolari qanaqa? Krasiyalari bordir, 40-50% bor. 40-50% krasiyasi bor. Narxi necha bo'ladi aka? Narxi 3700dan tushib beramiz. 14-16 40-50% krasiyasi bor, 85 mingdan oshiqroq yurgan. Yani yo'q bu yer, faqat naqdga sotiladi. Naqdga sotiladi, xudo xolasi. Boshqa yo'qmi aka? Boshqa endi tayyorlanish jarayonida ko'p. Ha, tayyorlanish. Orqada tayyorlanish jarayonida. Xudo xolasi endi bo'lib qolsa, xabarlashib, nima qilib tursa aka. Qilishaveradi, telefonni qilishaversin, xolagan usunday mashinalari bor. Qadirdonlar mana, yana uydan bitta oshnamizni uylardan mashina syomka qilyapmiz. Xo'p. Bu Spark 2015-yil ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka buni? 90. Yurgani 90 ming yurgan. Saka diskalar xo'p bo'lgan ekan. Chiroyli holatda balonlari ham yaxshi yuradi hali. Xo'p, birinchi paysa Euro avtomat. Oldi o'yinlari knopkada, orqasi mexanika bo'ladi, Euro variantlari. Baki o'yli grafikalari bor. Sidinasi abagrev, konditsioneri bor avtomashinani. Xudo xolasa mashina yaxshi. Kapot tayda nima borligini bir ko'rsatib beramiz. Akkumulyator yaxshi holatda, energiya akkumulyatori bor. Koreyski motorda ABS bor. Konditsioner bor aytib o'tdik. Gazi, temiri, temir metani bor. Xo'p, kraskalari qanaqa buni? Ozadni kameralari ham bor ekan-a? Chilaydi. Yer ekstrat, hop, Pioner kalonka mana. Hop. Zapaskasi bor, orqalari butun, xudo xolasa. Kraskasini qattadi buni aka. Mana orqalari. Kalta egan, bo'sh qo'ygan joyi, uni zapas balonlari ham yaxshi holatda. Orqalariga pardalari ham bor ekan. Chimko'riklar tashab bergan, poli qilinmagan chexoli yo'q. Mana orqasi mexanika bo'ladi. Lekin Sparklarga bari chidasa bo'ladi, yaxshi. Ko'tarildi. Mashina chiroyli minilgan ekan, xudo xolasa. Xas, yarmi. Ha, bu chiziqni pastida kraska bo'lmaydi. Ha? Yengil. Yengil kraskasi bor. Ko'rsatilindi buni. Ha. Mabodoya ko'rsatib olinar orqalariga mana. Ancha-muncha qarab chiroyli minilgan ekan. Buni narxi qanaqa endi? 59'dan hozirroq o't beramiz. 4000 puli bo'lgan variant qilib beramizmi qolganini 1-2 choyga. Kelishilgan holda. Kelishilgan holatda qilib berilaverar ekan. Oshnamiz nomerlarini qo'yib qoldiraman, xudo xolasa bog'lanib sotib olishlari mumkin mana oldiga chiroyli oblisovkalar qo'yib bergan, yana aytib o'tyapmizmi?